Tayyormisizlar? Qobiljon, tayyormisiz? Faxriddin, tayyormisiz? Qobiljon, sizga hozir savol beraman. Ikkalalaringga umumiy savol beraman. Agar birinchi bo'lib topsangiz, birinchi bo'lib topsangiz, kartangizga 50 ming so'm tashlab beraman. Ya'ni Faxriddinda yutsangiz, kartangizga pul tashlab beraman. Agar yutolmasangiz, tashlab bermayman. Tayyormisiz? Ikkalalaringga savol ketdi. 3 ta 0 dan foydalanib 6 ni hosil qilib beringlar. Xohlagan matematik amallaringdan foydalanishlaring mumkin, faqat vaqt chegaralangan. 1 daqiqa vaqt. Ketdi. Bo'ldimi? Xo'p. Qanday qilib 6 chiqdi? Isbotlab beringchi. Nol faktoriyalimiz birga teng bo'lsa, qavs qavsida 1 plyus 1 plyus 1 plyus и metal faktorial bo'lsa 3 chiqyapti, keyin faktorial teng 6 3 faktorial.